Assalomu alaykum. Alaykum. Nasılsınız? Yaxshimisiz? Surxon savdo markazidan olgan haydaysiz aka? Qayerga? Surxon savdo markazidan. Safar boshlandi. Sizmi? Xavfsizlik kamarini taqishni unutmang. Ruchka ezdami aka? Odat qarindoshimisiz? Ha. Nasılsınız? Rahmat. Bu to'layman deb aka. Birdan yo'q bo'lib ketdingiz-ku. Uchastkovaga berdim. Uchastkovaga berdim-ku. Shu to'layman deb aytgan ekansiz, shu bilan keyin birdaniga Qancha turadi aka? men aytdim aka, 200 ming so'm turadi. Turmaydi aka. Bo'lmasam borib olib keling dedim, to'g'rimi? Shunday dedimmi? Birinchidan, ikkinchidan bu narsani men sizga o'sha payt ham aytdim aka. Buning uchun uning birinchi javobgarligim yo'q aka. Uchastkovachi o'ziga ham aytdim. O'sha paytda ham indamay qoldi. Mana hozir mashinaga o'tirdingiz, eshikni yopdingiz aka. Eshik sinib ketdi. Ay mendan bo'ladi. Ayb sizda bo'ladi. Ayb sizda bo'ladi, chunki Yo'q, eshikni sekin yopsa, shu sinmaydi, to'g'rimi? Qattiqroq yopsa uzilib ketadimi? Xuddi shunday bo'ladi o'sha kuni ham aka. Akajon, men uni shuni ushladim, uni nimadir ushlab tushish kerak aka. Yo'q aka, u yoqda ushlab tushadi. Yo'q, uni hech narsa ushlamasdan tushishi mumkin-da mashinanda. Unaqa narsa osiladigan narsa emas-da aka. Mayli, men sizga aytdim, shu 200 ming bermang, olib kelib bering, bo'ldi dedim, to'g'rimi? O'sha uchastkovaga ham olib kelib beraman degan ekansiz. Men uyingizga borganim yo'q. Men unga vaziyatni tushuntirdim, olib kelib beraman deganman. Mana bo'lmaydi aka, odam tirikchilik uchun ko'chaga chiqqan. Siz yetkazgan zararni men qoplashim uchun bilan ishlashim kerak yana. Misol siz tushganimcha shunday bo'ldi deyapsiz. Tushguncha ushlab tushadigan narsa emas, ukajon. Men qonunni ham yaxshi bilaman aka. O'sha uchastkovachi ham yaxshi tushuntirdim. Bu narsa Bu yerda siz aybingiz yo'q, to'g'rimi aka? Aybingiz yo'q, to'g'rimi? Ha, o'zidan o'zsin ki. Конечно, u. Siz ushlamadingiz. Uni siz sal sizlar qilib xotirgansiz. Men bu narsani misol uchun. Bu sizlar bo'lib xotirilmaydigan narsa. Mana boshingiz turibdi. Ana shuni ushlab ko'ring qani? Bo'lib qattiq ishlamaydigan bo'limlar обязательно. Yo'q, mana boshingizga turibdi. Yo'q, ushlasa bo'ladi. Ushlaydigan narsa, lekin ushlab tushadigan narsa emas. Qayerga ko'rgansiz o'sha ruchkani ushlab tushishni? Hamma mashina shuni ushlab tushadi. Ukajon, unaqa qilmang-da, mana sindirasiz, to'la olmay yurasiz keyin. Ozodbek aka men o'zim qilib beraman deb aytdi. Mayli uka, gap yo'q o'zim. Men o'sha kuni sizlardan birontalaringdan pul olganim yo'q. Men taksiman, lekin sizlardan pul olganim yo'q, shu janni hurmatida. Endi u shunaqa dedi, men to'layman deb aytdi. Bo'ldingizchi? Kim aytdi, mayli uka dedim, puling bo'lganda olib kelib berasan dedim. O'zi postoyanno denovda ishlaydi. Keyin bir 3-4 kun o'tdi, Ozodbek olib kelib, o'shanaqa klientlar ruchka so'rayapti, odam uyalib qolyapti desam, aka men sindirmadim-ku deyapti. Men aytdim, unaqa qilmagin, bilasan, aytding o'sha kuni, men u bolaga gapirganim yo'q. Men o'sha kuni o'sha boladan pulni undirib olardim dedim. Sindirgani uchun dedim. Sen aka men qilib beraman deganing uchun u bolaga gapirmadim dedim. Keyin sizga telefon qilsam, siz aytdingiz, men nima qilmayman dedingiz. Keyin uchastkovaga berdim. Keyin uchastkova sizga telefon qildi, bilmayman bordim yo'qmi? O'sha kuni ham 6 kishi edilaring shekilli-da, olib borganimga. O'shandan beri Ozodbek menga telefon ham qilmaydi. Misol uchun biron joyga olib borib qo'ying ham demaydi. O'sha bo'lgan voqeadan keyin. Mana bu o'sha ruchka azizlar. O'sha orqadagi ushlab turadigan ruchka. Bacha o'rtaga o'tiribdi. Sheriklari tushdi. Shu o'rtadan o'sha ruchkani ushlab tortib o'zini ko'tini ko'tara olmay. Shunday eshikni oldiga boruvdi, ruchka shunday qo'liga uzilib keldi-da. Endi bo'lgan voqeaning hammasini eshitdilaring. Kamerani artmabdan sal xira tushib qopti. Endi mana shunaqa voqea bo'lib turibdi-da endi. Jiyanimni, sinfdoshimni bilmayman, jo'rasimi. Aka o'zim qilib beraman degandan keyin men o'sha kuni indamadim bu bolaga. Keyin unisi o'zini bu yoqqa tortdi, bunisi o'zini bu yoqqa tortdi. Ruchkani mana ahvolini ko'rib turibsiz. Olib kelib bitta ruchka ber deb aytsam, ruchka olib kelib bermaydi. Pulini aytsam, pulini bermaydi. Endi bu ham shu, o'zimizda bolalar begona ham emas-da. Mana shunaqa bitta ruchkaga mana hozir men tushib o'tiribman. Bu voqea bo'lganiga ro'zadan oldin edi, ro'zadan bir 10 kunlar oldin edi. Hozir
hozir 2 oy bo'lyapti mana shu ahvolda yuribman. O'zi mana bu yo'ldagi yamalar dastatishda balonlarni eritib, diskalarni qiyshaytirib yuribmiz. Mana yomg'irli kun bo'ldi, tamom. Biz Sarasyonni asfaltlari kun sayin emas, minut sayin cho'kib boshlaydi. Sharg'undan kelyapman, Boyberni yo'liga bir 4 ta katta yamaga tushdim. Sarsoga kelguncha maktabni oldiga bir 2 tasiga tushdim. Undan o'tgandan keyin yana bir 4 tasiga tushdim. Balon ketdi damini chiqarib. Hozir dam urib kelyapman, ishonsalaring. Mana buni sindirib, meni bunisi oshiqcha bo'ldi-da.